hammangizga xush kelibsiz deymiz. Mana ikkinchi xalqaro fan olimpiadasiga xush kelibsizlar. Hammangizga muvaffaqiyat. Mana domla aytganday boyda yana bir o'zingizni sinov, yana o'zingizni hayotda bir imtihondan o'tkazish deymizmi? Mana qay darajada bilimlaringiz, bilim darajasiga egasiz, bugun Xudo xolasa o'zingizni o'zingiz nazorat qilib tekshirib olasiz. Kelgusidan mana jahon arenalariga chiqishingizda barchangizga tilakdoshmiz. Ruxsatlaringiz bilan testni boshlasak. Men O'zbekiston Respublikasi Qurolli Kuchlar Harbiy tibbiyot akademiyasi kursanti Turg'unov Umidjon. Bugungi bo'lib o'tgan Urganchda, ya'ni Toshkent tibbiyot akademiyasining Urganch filialidagi ikkinchi xalqaro olimpiadada tibbiy kimyo fanidan faol ishtirok etdim. Olimpiada juda shaffof tarzda, yuqori darajadagi tashkilotchilik asosida tashkil etildi. Bunda bizda 3 bosqichdagi olimpiada bosqichlari o'tdi. Birinchi bosqichda bizda test sinovlari amalga oshirildi. Ikkinchi bosqichda esa nazariy savollar va uchinchi bosqichda bizni amaliy ko'nikmalarimiz tekshirildi. Va hozirda olimpiada natijalarini kutmoqdamiz.